Yosh ballo, men yana keldim. Yanlam birinqi o'xshash atgan qopgan kuni. Qarong'ida minib ketdik. Tala bak so'q. Shundoq ishga kiribmiz sinfga. Sinf kirib shu bugungi o'rganishni boshlab ketdik. Bugun o'rganganim yanlam putun qo'ya. Bir darsni o'qib teshi qarsam oppaydon ketdi birdamda tamoq yeb kirdi deb tamoq yeb bo'p. Og'aynam bilmas sovchan chiqib birdam qaynab yenib kirdik sinfga. Sinf kirib qarsam jiq savolashlarim kirib bo'lmabdi. Masoqatishim shundoq og'im ketmaydi. No! Joyim kip o'ltirib bo'p, yinma og'aylarim nimda shiping yeb qo'yatima. Birin soat dars jifan jifang mangdoq. Teshib chiqsam qayoq o'ltirdim, masoqatishim shiping yeb qo'ydim, bunda xushib ketdi. Jifang kiribcha masoqatishim shundoq qarab ketdi, shiping yeb qo'ydim ha. Uzanlı muxlislar jisvanji darsini bak yaxshi anglayman, bak amroqman mash darsga. Jisvanji darsini anglab bo'lib, 1 soat darsga mangdoq qammiz. Kirsam siz bolam yo'q, o'rindim biyin teplam o'ltirdim, shuni darsni boshlab ketdik. Vaqtmi birdam o'tib ketdi, darsim shundoq yaxshi anglab bijilanim, sat yaxshi yozvatdim chiqib. Shuni bilan tushdan keyingi dars o'tganimiz teshiq mangdoq. Teshiq chiqsam yin yaqiltirdim maqa, amal yo'q, baksat so'q. Oshxonaga kirib tursam lanchoq ang ust soatishim uchrab qolyapti-da. Tamoqni yapib yin og'anam zopin tatish bayilmandiq sinfqa. Sinf kirib yin zopin tatishni boshlab ketdik. Zopin tatib teshiksa qayoq o'tirdim, yet ma og'anam mozib qayam deb turvaldi. Neope. Yataqdan chiqib hozir yin sinfqa mangdiq. Sinf kirsam savodoshlarimning hammasi kirib bo'pti. Tushdan keyingi 1 soat yuvin tiyana. Bu 2 soat shundoq ishga ketib ketdi, bijilanim vahshat ching yozvatdim. Tanabs vaqtida savodoshlarimni shiping yeb qo'yatman, bulan baxushal. Birdamda tushdan keyingi eng oxirgi 2 soat darsni boshlab ketdik. Ma tongjorim yet bulamay mugdab uxlab qoldi, uxlab. Başo darsni bak tushunmasam, lekin bijilan yine unutib qolmay yozmish uchun bir amallan. Bugungi darsni yamanchang tasdiq oldim do'stlar. Tamoqni yapib sinf kirib yeni bolalarga mustaq tushunish privatman. Qo'rqmaysiz shunga sanib bo'ldi, to'g'ri so'z tushunish privatman. Ko'ginoldek do'stlar mustaq siz shunga qotgan bolalarga to'g'ri usulda tushunish privatman. Yana bir chatda mustaq mendan mas'uliyat olgan bolalarga to'g'ri usulda qilib, mas'uliyatning alohidligini mustaq tushuntirib qilib. Mustaq bizning kasbni tushungiz bor. Bizning mas'uliyat lozim bolalar qasam men bilan aloqalasang bo'ldi. Hamsa bugungi videom inshaalloh qilasin. Keyingi kun xayr bo'lsin.